Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bizda "Rangsiz gullar" serialini съёмка lari va rangli aktrisalar bilan birgalikda Hotel 309 damiz. Mana bu yerda basseynlar bor, mana chiroyli manzara. Maza qilib dam olib ketishinglar mumkin. Juda ham zo'r. Bilasizlar, bitta narsa aytmoqchiman. Ko'p bizaga direktga savollar kelyapti. Serialni ko'rolmayapmiz, qayerdan ko'rsak bo'ladi deyishyapti. S-Playga S-Play. Obuna bo'lasizlar, ya'ni sotib olasizlar. App Store'da ham bor. Anaqa Samsungki nima edi? iPhone'da App Store, Samsungda nima edi? Samsung tutmagan. Samsung bilmaymiz. Ha, Samsung, mana Apple tutadiganlar bilishadi, App Store'dan sotib olsa bo'ladi. Samsung tutadiganlar o'sha o'zinglar sotib oladigan, приложение sotib oladigan joydan ko'rsanglar bo'ladi. YouTube'ga kirib ko'rmoqchi bo'lsanglar, VPN orqali VPNni yoqasizlar va ko'rasizlar. 22:00 da YouTube'da Sevimlida to'g'ridan to'g'ri jonli efir bo'ladi. Ya'ni serialni ko'rsanglar bo'ladi. Sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Biz bilan birga qolinglar. 21:45 da Sevimlilar uchun Sevimlida ko'rishguncha.